Bugün Gulsanam Mamazoitova bilan birgalikda Shahboz ham o'z tug'ilgan kunini nishonlamoqda. Sizlarga Shahboz va Navroz yaxshi tanish bo'lsa kerak. U haqida qisqacha ma'lumot. Nosirjonov Shahboz 1993 yil 22 martda tug'ilgan. Bugun u o'zining 24 bahorini nishonlamoqda. Demak, u tovuq yilida tug'ilgan bo'lib, bu yil uning muchali hisoblanadi. Kanalimiz nomidan Nosirjonov Shahbozni tavallud ayyomi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilangiz va hech qachon tark etmasin.